Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kanali obunachilari. Qo'qondagi qurilish texnikalari do'konimizga заводской beton мешалка larimizni barcha modelidan yetib keldi. Bugungi video обзор imizda ushbu мешалка larimiz haqida to'liq ma'lumotlar berib aytib o'tamiz. Мешалка larimiz 260 litrli, 240 litrli, 200 litrli va eng kichkinasi 160 litrli modellarni bugun обзор qilib, narxlari bilan tanishtirib beramiz. Ikki arava раствор tayyorlayman degan akalarimiz uchun 260 litrli bemalol ikki arava, undan ortiq раствор larni ham tayyorlab berishga mo'ljallangan. 1,5 arava раствор tayyorlashga va bir arava to'liq раствор tayyorlashga 200 litrli modeli. Uyda ishlataman, menga kattasi emas, kichkinarog'i, ixchamrog'i kerak deganlar uchun 160 litrlik modellardan ham yetib kelgan. Bularni motoriga keladigan bo'lsak, eng kichkinasi 750 vattdan boshlanadi. Hop, 900 vatt 200 litrlik мешалка mizni motori, 970 vatt atrofida, yaqin 1 kilovat atrofida 240 litrli мешалка miz motori, 1200 vatt motor esa 260 litrli заводской beton мешалка mizni motori bo'ladi. Bular 180, 190 voltgacha ishlashga mo'ljallangan. Toklaring pasayib ketsa, bemalol ishlab berishga mo'ljallangan. Endi bularni xohlasalaring o'ngga, xohlasalaring chapga to'kib ishlatishlaring mumkin. Rollari mana o'ngga ham, chapga ham bemalol aylanishga mo'ljallangan holatda bo'ladi. Ichlarini ko'rsatamiz. Ichlari mana aylantirib berayotgan temirlari ikki tomonlama bo'ladi. Раствор laringni bemalol aylantirib beradi. Endi mana, hop, pastda pedalni bosib turib, xohlasalaring o'ngga aylantirsalaring bo'ladi, xohlasalaring chapga aylantirsalaring bo'ladi. Ko'pchilik kelamiz, шестерня sini so'raydi. Шестерня lari 100% temir, cho'yanli bo'ladi. Ko'pchilik brendlarda, мешалка larda mana шестерня lari plastmassa chiqyapti. Plastmassa нагрузка kelsa yedirilib ketadi. Bu temir esa uncha munchaga yedirilmayotgan holatda bo'ladi. Narxlariga keladigan bo'lsak, narxlari eng kattasidan boshlaymiz. 4 million so'mga 260 litrligi eng katta varianti. 3 million 500 ming so'mga 240 litrligi, 200 litrligini o'sha hajmi katta variantini 3 million so'mga qilib beramiz. 2 million 500 ming so'mga esa bu 160 litrli мешалка mizni narxlarini qilib beramiz. Доставка xizmatlarimiz 12 ta viloyat bo'yicha bor. Kimga shunaqa beton мешалка larimiz kerak bo'lsa, ekran osti nomerlarimizni qoldiramiz. Bemalol telefon qilib заказ berishlaring mumkin. Garantiyalari 6 oyga заводской defektiga beriladi. Endi ko'pchilik akalarimiz yangi olishgan, hali bilishmaydi, qaysi biridan olsam bo'ladi, qaysi biri ходовой model deyiladi. Uyga ishlatgani bo'lsa 160 litrli yaxshi, ustachilikka bo'ladigan bo'lsa yoki arendaga berish kerak bo'ladigan bo'lsa 200 litrligi yaxshi yoki объем im kattaroq, men ko'proq ish qilishim kerak deganlar uchun 260 litrliklari yaxshiroq bo'ladi. Kimga shunaqa мешалка lar kerak bo'lsa, bemalol telefon qilaverasizlar. E'tiborlaringiz uchun kattakon rahmat. Video yoqqan bo'lsa, bittadan layk bosib qo'yaverasizlar.